2003-yilgi Toyota Corolla sedani keldi. Va bunaqa состояние da Corollalar редкий редкий keladi, akalar. Mashinani вид i videoda o'zida ham aytib turibdi. Qarang. Хрустальный farlari bilan Corolla, обшивка larida nikkellar ishlagan. 2003-yilgi mana bu живой, трезвый состояние dagi Corolla 550 ming so'mga, mexanika, 1.6 benzin motorlik. Mashinadagi har bir detalini ko'ring. Вид. Mana bu yerlarini ko'ringda, yonboshlarini. Go'zal akam, qo'lpoq diskali, oldi elektropaketli, тряпочный salon, ichlari ham химчистка qilingan, shirin hid kelib turibdi. Mexanika, akalar, mashinani ichi ham, tashi ham yaltiroq. Qaltiroq emas, yaltiroq va bu yog'ini ko'ring. Juda ham живой состояние da. Летний ballonlari yangi va вид ko'ring. Shu sababdan 550 mingga ekan, 1.6 benzin, неубиваемый mashinalardan va joni pishiq mashinalardan biri. Bosib yuborish kerak, jigarim, lekin narx juda go'zal. Olamiz.